bu kullarga erish juda ham qiyin bo'ldi. Seni muzlatdim, mebel olishim kerak. Bo'lmasa bu yerda nima qilaman? Kelinglar, aka, nima xizmat? Birat gaplashadilar. Xullas bizga mebel kerak. Hal qilsak bo'ladimi? Xo'p, mana bu temirni nima yushib olgansizlar? Turmadan qochyotuvdik, mana bu temirni olib olgan dedi. Nimaga? Jinnimisan, betirilumi? Bo'pti, kiring, sizlarga ma'lumotlarni ko'rsataman. Ha, Birat o'g'li, do'konimizga xush kelibsizlar. Bizani hamma mebel mahsulotlarimizni o'zimizdan ishlab chiqaradilar. Yo'q, O'zbekiston shunaqa kuchayib ketdimi? Birat o'g'li, bizda mashnaqa yumshoq mebellarimiz bor. To'xtab turing bir minut. Xullas, hurmatli omrachilar, bizlar mebel do'kon bilan ishlasangiz, uyingizga borib, uyingizni kvadrat metrini o'lchab, boshqa taqir-tuqur hamma narsalarni qanaqa mebel tushishini yasab berishini ko'rsatib beramiz. Unaqqa berishimizga tekin, imit video qilinglar. Oke, ketdik, qarish davom etamiz. Ну давай. Красавчик. Oke, jonlarim, bizlarda mana bunaqa xovga qo'yishga, mehmonxonaga qo'yishga cho'tki mebellarimiz ham bor. Ha, sallarning mebellaring yaxshi ekan, tagavalik chiqsa bo'ladimi? Mana mebellar nechta bo'lgan, oke? Keling, oke, hozir bir min. Qanaqa dagor haqida gapiramiz, brat o'xi? Qaruvchi mebelingni olaman, strokim tugaguncha bo'lib-bo'lib qilib bersam bo'ladimi? Bunaqa dagovorimiz ham bor, bo'lib-bo'lib qilib berishga. Faqat mana bunaqa yaxshi insonlarga beramiz, sizlarga bermaymiz. 6 oy mobaynida bemalol to'liq qilib bersiz bo'ladi, brat o'xi. Rahmat, rahmat, oke. Nima yo'naga gaplashdi, shotsam biz bilan. Sen bilan lubo'sha sen gaplashaman. Ajal! Kimni maydalab tashash kerak? Sen cami kurudigi otebi yemeği bildesen. Butti bolları perelişni bollu. Bollar az gavarıyo. Bize iki kona tinçe gen kete kalilu. Bollu, kendi hangisi kasmi mebel kere? Okey, ben mebel yoktu ben. Vura vereyim ben şunu. Kulla sükem, o gen mebelleri ben uyumge prepski götüp git. Pullu nozinti olabilirse hükem. Hop hop, okey. Bileyim ben mi hükem? Bol. İkisi gereği tavan hükem. Kim etti, koç işçi halkın omiydi. А есть подарим бургом фонтанчик с черным дельфином.